So'nggi paytda ijtimoiy tarmoqlar orqali mahsulot oldi-sotdisi rivojlanib bormoqda. Bunday firibgarlar ham unumli foydalanib, kiber jinoyatlar bilan bog'liq jinoyatlar hajmi oshirmoqda. Poytaxtimizda OLX orqali fuqaro mobil telefon sotib oladi, olingan pullar esa qalbaki bo'lib chiqdi. Navbatdagi lavha shu haqda. 2021-yilning 6-avgust kuni Toshkent shahar Uchtepa tumanida istiqomat qiluvchi 2 nafar fuqaro o'zaro til biriktirib, firibgarlik yo'li bilan o'zganing mulkini qo'lga kiritishni maqsad qiladilar. Oson pul topish yo'lini OLX ijtimoiy tarmoqidan izlaydilar. Ya'ni Toshkent viloyati Zangiota tumanida yashovchi fuqarodan iPhone 12 Pro rusumli telefon apparatini 1200 AQSh dollariga sotib oladilar. Bir qarashda hammasi ko'ngildagidek, ammo firibgarlar telefon egasiga berib ketgan valyutalar qalbaki edi. Jabrlanuvchi shu zahoti yuz bergan voqea yuzasidan ichki ishlar organlariga murojaat qiladi. Olib borilgan tezkor surishtiruv ishlari natijasida Qodirjon ismli fuqaro ekanligi aniqlanib, ushbu fuqaro Shayxontohur tumani hududida joylashgan Malika savdo majmuasida qo'lga olindi. Qo'lga olish jarayonida Yunusjonovga tegishli bo'lgan iPhone 12 Pro rusumli telefon apparati borligi ma'lum bo'ldi va undan tashqari Qodirjonning yoni ko'zdan kechirilganda uni yonida yana 5000 AQSh dollari miqdorida qalbaki pullar borligi aniqlandi. Telefon apparatini aldov yo'li bilan qo'lga kiritib, voqea joyidan yashiringan fuqarolardan biri 1990-yil Toshkent shahrida tug'ilgan Qodirjon Toshkent shahar ichki ishlar bosh boshqarmasi tomonidan qidiruvga berilgan shaxs bo'lib chiqdi. Gumonlanuvchi bilan olib borilgan surishtiruv ishlari davomida bu kimsaning avval sodir etilgan yana bir nechta boshqa jinoyatlarda qo'li borligi aniqlandi. OLX'ga kirib, telefon ko'rib, telefon egasi bilan ko'chada ko'rishib, telefon sotib oldim 1200 dollarga. Muammo shu valyuta soxtalashtirilgan. Adashdim nomani, o'ki bilmasdan qildim, men adashib. Sabab yo'q edi, lekin u olib, oilamga olib kirib, bolalarimga yedirmaganman. Tergov surishtiruv ishlari davomida ma'lum bo'lishicha gumonlanuvchi 6 marotaba fuqarolarni chuv tushirgan. Ulardan 3 tasida soxta valyuta bilan bir nechta shaxslarni aldab ketgan. Shu o'rinda savol tug'iladi. Qodirjon qalbaki AQSh dollarini qayerdan olmoqda? Soxta valyutani topib olganmi? File like me fucker ko'rganim, o'shanchadan chiqqan edi, topib olgan edi ko'chada. Mahallada yotgan ekan, shu nima ekan qarasam, shunchadan chiqdi, bo'l, shuni olib ketdim. Albatta, barcha masalaga tergov davomida oydinlik kiritiladi. Hozirda ushbu holat yuzasidan surishtiruv ishlari davom etmoqda. Murojaatga ko'ra, Qodir ismli shaxs iPhone 12 Pro uyali aloqa vositasini xarid qilib, to'lov sifatida qalbaki valyutadan foydalanib va bu bilan telefon egasiga moddiy zarar yetkazgan. Mazkur holat yuzasidan Qodir ismli shaxsga Chilonzor tumani ichki ishlar organlari faoliyatini muvofiqlashtirish boshqarmasi tergov bo'limi tomonidan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 168-moddasi 3-qismi, ya'ni firibgarlik bilan jinoyat ishi qo'zg'atildi. Qodir ismli fuqaroga nisbatan qamoqqa olish ehtiyot chorasi qo'llanildi. Hurmatli fuqarolar, OLX yoki internetdagi yana boshqa ijtimoiy tarmoqlar orqali oldi-sotdi ishlarini qonunchilikka binoan milliy valyutada amalga oshirishingiz maqsadga muvofiqdir. Shundagina firibgarlar domiga tushish xavfini keskin kamaytirgan bo'lar edingiz. Eslatib o'tamiz, kimdaki ushbu shaxsdan jabr ko'rgan bo'lsa, yaqin oradagi ichki ishlar bo'limiga yoki 102 raqamiga qo'ng'iroq qiling.